Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Bizni kuzatib borayotgan va xudo xohlasa keyingi obyektimizga заказ lar ortyapmiz. Mana termotraventin. Mana shunday holatda chiqadi. Idealligi ham идеальный вообще. To'g'riligi ham, burchaklarga, фаска larga e'tibor qilsangiz, juda chiroyli. Og'irligi ham нормально og'irgina bo'ladi. Plastikligi. Mana bu 3D varianti. Bu darvozani chetiga olganmiz заказ. Bunga ham e'tibor qo'yingizlar. Juda burchaklari, hamma narsasi идеально chiqqan. Rangi bir xil, hammasini rangi bir xil, olo bulab o'tmaydi. Ha. Hozir ortilyapti. Hozir bo'ldi, aytaman. Naturlikda. Ma'lum bor bizga. Xudo xohlasa заказ yetkazib beramiz. Kimga shunaqa termopanel, termotraventinlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomer qoldiraman. Qancha kvadrat bo'lsa ham chiqarib beramiz. Muammo bo'lmaydi. Manzilimiz Samarqand viloyat, Bozorg'on Jumada. Samarqand bo'ylab доставка qilib beramiz.